Trustbank xususiy aksiyadorlik banki salkam 31 yillik faoliyati davomida xizmat ko'rsatish sifati, yo'nalish va tarmoqlarni kengaytirish masalalariga ustuvor ahamiyat qaratib kelmoqda. Bu sa'y-harakatlar natijasida bankning moliya bozoridagi o'rni mustahkamlanib, mijozlar ishonchi yanada ortgan. Mana shu an'analarga muvofiq o'z faoliyatini yuritib kelayotgan bankning Sho'ba Leasing kompaniyasi Trust Leasing mas'uliyat cheklangan jamiyati o'zining 15 yilligini nishonlamoqda. Trust Leasing keng ko'lamli samarali operatsiyalarni amalga oshirish orqali biznesni kengaytirish strategiyasini qo'llab keladi. Kompaniyaga 2011-yilda asos solingan bo'lib, qisqa vaqt ichida O'zbekiston Respublikasi Leasing hamjamiyat tomonidan e'tirof etilgan va yurtimizdagi leasing uyushmasining eng birinchi hamda faol a'zolaridan biriga aylangan. Korxonamiz O'zbekiston Leasing uyushmasi a'zosi hisoblanadi va leasing bozoridagi yetakchi o'rinlardan birini egallab, mamlakatimizning barcha hududlaridagi mijozlarga o'z xizmatlarini taqdim etmoqda. Bugungi kunda Trust Leasing korxonasi 191 milliard so'm kapitalga ega bo'lib, qulay va jozibador shartlar asosida xizmatlarni taklif qiladi. Jumladan yuridik va jismoniy shaxslarga avtolizing, maxsus texnika, asbob-uskunalar, ko'chmas mulk olish uchun lizing, qaytarma lizing va moliyaviy ijara xizmatlari ham taqdim etiladi. 2025-yil yakunlariga ko'ra Trust Leasing bozoridagi o'z mavqeini mustahkamladi va umumiy qiymat qariyb 60 milliard so'm bo'lgan lizing va moliyaviy ijara loyihalarini amalga oshirilgan natijasida kompaniya portfeli 94 milliard so'mdan oshdi. Yuqoridagi raqamlar olib borilayotgan ishlar samaradorligidan darak beradi. Shuningdek, Trust Leasing kompaniyasi leasing, sug'urta, texnika, mashina va uskunalar yetkazib berish hamda boshqa yo'nalishlarda o'zini namoyon etgan yirik kompaniya va tashkilotlar bilan hamkorlik aloqalarini rivojlantirmoqda. Trust Leasing yordamida faoliyatimizni imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida avtotransport vositalarini leasing orqali sotib olganmiz. Kompaniyani professionalligi tufayli loyiha qisqa muddatlarda amalga oshgan. Kompaniyaning xizmat sifatidan mamnunmiz. Trust Leasing kompaniyasini ishonchli hamkor sifatida boshqa korxonalarga tavsiya qilamiz. Kompaniyaning asosiy maqsadi ishonchlilik va sifatning yuqori darajasini saqlab qolgan holda mijozlarga leasing bitimlarini amalga oshirishiga ko'mak berishdan iborat. O'z navbatida kompaniya bilan hamkorlik qilib kelayotgan mijozlar ham taqdim etilgan imkoniyatlardan mamnun ekanliklarini bildirmoqda. Bugungi kun davr talabiga javob beradigan hech qanday bir byurokratizmsiz, hech qanday bir to'siqsiz o'z xizmatlarini namunali ko'rsatishdi. Bir emas, bugungi kunda biz ikkita texnikaga ega bo'ldik. Bu birinchisi yuk ortish va tushirish uskunasi, ya'ni avtopogruzchikdan foydalanmoqmiz bugungi kunda. Bundan keyin ishchilarimizning uzog'ini yaqin qilish uchun tashkilotimiz oz fursatdan so'ng Damas avtomobilini xarid qildi. Bu texnikalarni sotib olishimizda juda katta jonbozlik qilgan kompaniya Trust Leasing bo'lib, bugungi kunda namunali xizmat ko'rsatib kelishmoqda. Biz Trust Leasingning ko'p yillik hamkoridir biza. Biz Toshkent shahrida avtomobil kunlik ijarasini xizmatlarini ko'rsatamiz. So'nggi yillar davomida biz bir qator muvaffaqiyatli loyihalarni amalga oshirdik va ular orqali avtoparkimizning sezilarli darajada kengaytirdik. Kelgusida ham o'zaro manfaatli hamkorligimizni davom ettirishni reja qilmoqdamiz. Umuman olganda, kompaniya faoliyati davomida har bir mijozga eng moslashuvchan va samarali individual yondashuvni qo'llash bilan bir qatorda ko'rsatilayotgan xizmatlarning yuqori sifatini ta'minlamoqda.